Ko'pchilik yurtdoshlarimizning muammosi, konditsionerim yaxshi ishlamayapti deydi yurtdoshlar. Shuning uchun To'rtko'lda eng mashhur bo'lgan Mamirjon ustaning yoniga yetib kelamiz yurtdoshlar. Konditsionerlaringizni tozalab beradi, remontlab beradi xudo xolasa. Установка etib beradi xudo xolasa. Mamirjon aka, boshlagan ishlaringiz xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin. Remontida umuman aziyat chekmaydi, to'g'rimi? Yo'q. Avvalambor assalomu alaykum yurtdoshlar, hammang yaxshimisizlar, sog' omonmisizlar? Ina. Ina, shunday сервисный paketlarni qo'yib, umuman потолок стена sina umuman ziyon yetirmay, малярка sini chiroylatib, аккуратно nalarni qo'yib, karcherlarimizni endi burladan nalari bilan Hamma asbob uskunalaringiz yoningizda bo'ladi. Dunjikingiz bilan borasiz ekan, to'g'rimi? Ava. Даже Xudo xohlasa. Zangilar ham yonida olib boradi ekanlar. Zangilar ham. Bir dana ключ ham so'ramaydi ekanlar, eng qizig'i, to'g'rimi? To'g'ri. Bir salqin muzlik suv bersanglar bo'ldi deb turibdi yurtdoshlar. Bo'ldi. O'zlari borib установка etib beradi. Ina ko'p yillik malakaga ega yurtdoshlar, sertifikatlarini ham ko'rib turibsizlar. Toshkentda malaka oshirib kelgan, hali ishlaridan jalb bo'lmagan do'stlar. Xudo xolasa bir layklarni bosib, eng yaxshi ko'rgan do'stlar va maishiy texnikachi, бытовой texnikachilari bu videomizni tashlab qo'yasizlar. O'zi bir dana konditsioner установка etjaksiz. Buncha instrument nima kerak bo'ladi Mamirjon aka? Buni hammasini o'zini o'rni bor, Ava. qaysini masalan bu biza remontda kerak, утечка ni aniqlash uchun dam beradi. Bu so'ng заправка larni vakuum etib, trubka ichidagi konditsioner ichidagi havoni torttirib, чистый freon yurish uchun xizmat etadi. Trubkalarni shishiradi, нестандартный nalar uchun bu apparatimiz. Электронный manometrlar точно mikron negadi ko'rsatadi. Keyin freonlarni ham chiqaradigan apparatlar bor, to'g'rimi? Freonlar ham tarazida o'lchaymiz biz, yani bara qarab, ampera qarab yubormaymiz. Zavodda shu 531 gramm quyilgan bo'lsa, biza so'ng shu chiqib ketgan freonni mabodo remont etgan jarayonda, remontimiz jarayonida 531 gramm quyib beramiz shu Ya'ni apparatimiz. Zavodskoy etib ishlab berasiz, to'g'rimi? Zavodskoy etib ishlab beramiz. Bizada bunday malomuzur gurung yo'q. Ina. Ishimizga inshaalloh javob beramiz. Bu pastda turganlar nima bu? Nima? Bular turibki bu. Turibkalar. Turibkilar hamma. Bularni o'zi специальный biza трубогиб da buklab, yana трубогиб larimiz bor, yana ichine diqiladigan трубогиб larimiz bor. Bular ichine diqib, emlatib, yana chiroylatib ishlab beramiz, yana endi buklab, yana Ajoyib. Tumalak atib. Lekin buni bunday buklash ekan bo'ladi, lekin bunday buklash ekan Imdi bo'lib bo'ladi. qoladi yana. Ya buni ichida bilinmaydi, klient bilmaydi, lekin motor kuyadi yani. Metrli уровень larimiz bor, уровень da qo'yib yo qiyshaytirib ketamiz. Tok chiqaradigan apparatlarimiz bor. Свет o'chib qolsa, движок olib keng, falon qo'shimizdan so'rab ko'ring, ukangizdan olib keng deb bilinmiz. Ina mashina ulab 24lik konditsionerni ishlatib tushuntirib, pechatlarimiz bor, pechat urib, как положено sertifikatlarimiz bor ina. Ini Hamma yurtdoshlar. Nomerlari bor sertifikatlarimizni. Biza Artel kompaniyasidagilar ham taniydi ina. Xullas, hamma narsa o'zingizdan Hamma bo'ladi. Narsalarimiz o'zida, testerlarimiz, паяльник larimiz, beton armaturni kesib o'tadigan коронка larimiz, корейский drellarimiz, hammasi корейский instrumentlar. Xitoy narsasi yo'q bu yerda, hammasi корейский instrument. Yine yurtdoshlar. Xudo Javob xohlasa beramiz. Maishiy texnikachi og'alarimiz, tadbirkorlar ham hamkorlikka chaqiramiz. Pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Mamirjon ustani xizmatlaridan bemalol foydalansanglar bo'ladi yurtdoshlar.